o'zini oilamizni butun andijon xalqini shu sizni bugungi og'ir kuningizdagi ta'ziyasini qabul qilishni so'rayman. Hozirgi hukumat prezidentimiz topshirig'i bilan o'zing borib shu ta'ziyanomani o'qib berasan dedi, shu ruxsatlari bilan o'qib bersan. O'zbekiston Respublikasi madaniyat vaziri, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovga, qadrli Ozodbek inim, xonadoningiz boshiga tushgan og'ir musibat, aziz padar buzurgvoringiz Ahmad otaning vafoti haqidagi xabar meni chuqur qayg'uga soldi. Sizga, oila a'zolaringiz va barcha yaqinlaringizga chin dildan hamdardlik izhor etaman. Ahmad ota yer yurtimiz o'rtasida o'zining samarali mehnati bilan munosib obro' e'tibor qozongan solih farzand va nabiralarni tarbiyalab voyaga yetkazgan samimiy va kamtar inson bo'lganliklarini hammamiz yaxshi bilamiz. U kishining nuroniy yoshda ham o'zining boy hayotiy tajribasi, olijanob fazilatlari, pand-u nasihatlari bilan Andijon ahliga, mahalla ko'y va yoshlarimizga ibrat va namuna bo'lib kelganliklarini yuksak qadrlaymiz. Mehribon padar buzurgvoringiz sizdek noyob iste'dodli san'atkor va davlat arbobini, mehnatkash va vatanparvar insonni tarbiyalab, ta'bir joiz bo'lsa, o'ziga haykal qo'yib ketdi desak yanglishmagan bo'lamiz. U kishining ruh poklarini Parvardigorim odam o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Alloh taolodan sizga, qarindosh urug' va yor do'stlaringizga, Ahmad otani yaqindan bilgan barcha kishilarga sabr, bardosh va bardamlik ato etishini tilab qolaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Alloh sabr bersin. Albatta, mana shunday yurtda siz bilan biz davlat rahbaridek inson ta'ziyat qilib turgan bir jannatdagi mamlakatda istiqomat qilib turganligimiz Parvardigorimizni bergan bizlarga ulug' bir marhamatidir. Bunga har qancha shukrlar qilsak oz. Ta'ziyalarni Alloh qabul qilib, bu musibat egalariga Alloh o'zi sabr jabr bersin. Janoza o'qiymiz sizlar.